Polimiz shpuntovoy rossiyskiy taxtadan bo'lyapti, 2,5 santimetrligidan qalinligi. Xo'sh, devorimiz esa MDFni yuqorog'idan 0,6 ligidan qo'yiladi, laklangan mana bunaqa chiroylisidan. Patologimiz dekor plastikda eng mustahkam yaxshisidan bo'lyapti. Xo'sh, eng muhimlaridan yana biri utepleniyasi, buniki 3 qavat bo'lyapti. Xo'sh, stiklovata, folga и поролон teplizolyatsiyadan qiladi, issiq sovuqni umuman o'ylamaysizlar. Bu do'konimizga fasonni mana bunaqa qilganmiz. Xo'p, yarim belidan 1 metrdan yopib, mana bunaqa ochiladigan oynalari bilan ko'rishlaringiz mumkin. Xullas, do'konni hozir topshiryapmiz, mana 2 kunda bitirdik. Kimga ham mana shunaqa sifatli shuhrat uylaridan do'konlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.